Dovuldan 6 oy o'tib, olotlik tadbirkorlar prezident va'da qilgan yordamni ola olmayotir. Mikrofon oldida Zamir Shukur. 26-oktyabr kuni ozodlikka murojaat qilgan olotlik tadbirkorlarga ko'ra, shu yilning 27-aprelida Buxoro viloyatida ro'y bergan kuchli dovul oqibatida butunlay vayron bo'lgan yuzlab issiqxona hozirgacha qayta tiklanmagan. Ozodlik suhbatdoshlari prezidentning 18-yil iyunida qabul qilingan har bir oila tadbirkor dasturi asosida issiqxona qurish uchun kredit olgan. Ulardan biri Olot tumanining Joyxonobod mahalla fuqarolar yig'inidagi 4 sotixlik tomorqasiga issiqxona qurish uchun Agrobankdan 30 million so'm kredit olgan Firuz Choriyev. Kredit yoniga oilaviy byudjetidan yana 30 milliondan oshiq xarajat qilib, issiqxona ko'targan Choriyev 27-aprel kuni dovul oqibatida endigina ish boshlagan issiqxonasidan ajragan. Tomorqamdagi 4 sotix joyga issiqxona qilgandim. 1000 tub balg'ar qalampirim bor edi. Tonnasiga 45 ming so'mdan shartnoma qilgandim. Har terimda 45 million so'm topaman deb turganda hammasi payxon bo'ldi. Issiqxonamdagi temir turbadan tortib kotyorlarimgacha yorilib ketdi. Har bir oila tadbirkor dasturi bo'yicha 19-yil aprelida 3 yilga 8% imtiyozli kredit olganman. Mart oyidagi karantindan keyin kreditni to'lash 6 oyga kechiktirildi. 2-oktyabr kuni Agrobank qolgan foiz va kredit asosiy qismini shu oyda to'laysan degan yozma ogohlantirishi bordi. Bankdan kuniga telefon bo'layapti. Issiqxonam vayronligicha yotgan bo'lsa, 6 oy biror daromad qilmagan bo'lsam, bu kreditni qanday qaytaraman deydi Choriyev Ozodlik bilan suhbatda. Olot tumanining Davlatboy mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Edik Husayn 8 sotix tomorqa yeriga 2018-19 yillarda issiqxona qurgan. U ham har bir oila tadbirkor dasturi doirasida Xalq bankidan 60 million so'm kredit olgan. 27-aprel kungi dovuldan pomidorlari endi hosilga kirgan issiqxonasi butunlay barbod bo'lgan. Ekkan pomidorimni 2 marta 100 kilodan sotishga ulgurdim xolos. Dovuldan salafanlarim yirtilib ketdi. Isitish tizimlari, turbalarim hammasi brak bo'ldi, metallolomga aylandi. Brak bo'lgan turbalarni yamadik, yetmaganini tuman hokimligi berdi. Endi 8 sotix joyga salafan yopaman desam, kamida 14 million faqat salafanning o'ziga kerak ekan. Ustiga taxtareka, lenta olishim kerak. Issiqxonani yuritish uchun kotyol, ko'mir olishim kerak. Ustaning haqini to'lashim kerak. Bir sotix joydagi ish uchun kami 750 ming so'm olishadi. Buncha pulim yo'qligidan issiqxonam qarovsiz yotibdi, deydi Husayinov. Ozodlik issiqxonachi tadbirkorlar bu masalada yordam so'rab tuman hokimidan to prezident portaligacha bir necha marta murojaat qilgan, ammo biror yechim topilmagan. Choriyev va Husayinov Olot tumanida o'z tomorqasiga issiqxona qurgan 1000dan oshiq tadbirkor borligi, ulardan kamida 300 nafari o'zlari kabi ilojsiz holda qolganini iddao qildi. Ozodlik olotlik issiqxonachilar bergan ma'lumotlarga izoh so'rab tuman hokimligi bilan bog'landi. Hokim o'rinbosari bu tadbirkorlar vaziyatidan xabari borligi, ularga yordam berish masalasida urinishlar bo'layotganini bildirdi. Bu tadbirkorlar 9-oktyabr kuni Jondor tumanida viloyat rahbarlari bilan o'tkazilgan sayyor qabulda ham shu masalani ko'tardi. Hokim Markaziy bankka ular kredit to'lovini kechiktirishni so'rab xat yozishni buyurdi. Xat yozganmiz, lekin hali javobi kelmadi, dedi Olot tuman hokimi o'rinbosari. Mahalliy mulozimga ko'ra, har bir oila tadbirkor dasturi doirasida bankdan kredit olib, issiqxona qurganlardan 339-tasi issiqxonasi umuman sug'urta qilinmagan. Prezidentning 28-aprel kungi farmoni bilan tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish uchun davlat byudjetidan Buxoro viloyatiga 100 milliard so'm ajratilgan, ayni paytda Moliya vazirligiga qo'shimcha mablag' topish ham buyurilgan edi. Talofatdan ro'parasi 6 oy o'tib, milliardlab so'mlik davlat mablag'i sarflanganiga qaramay, ozodlik gaplashgan olotlik issiqxona egalari o'z biznesini qayta tiklash uchun yordam berilmagan ortida yordam pulining talon-toroj qilingani iddao qildi. Shundan kelib chiqib, olotlik tadbirkorlar O'zbekiston Bosh prokuraturasi va prezident ma'muriyatidan davlat byudjetidan ajratilgan yordam pullarining qanday sarflangani borasida taftish, tekshiruv o'tkazishni so'radi.